Mazkur g'ilof ichida yangi namunadagi alkotesterning jihozlari hamda moslamalari jamlangan. Hozirgi vaqtda 150 dona yangi namunadagi alkotesterlar respublikamiz bo'ylab yo'l patrul xizmat xodimlariga tarqatilgan. Qo'limda AlkaStop 8000S rusumli yangi namunadagi alkotester moslamasi hamda mastlik holatini tekshirish jarayonida qo'llaniladigan bir martalik uskuna. Yo'l patrul xizmat xodimi haydovchini alkogol ichimlikdan mast deb gumonlagan vaqtda mazkur alkotester yordamida haydovchi to'xtatilgan joyning o'zida tekshiruvlarni amalga oshiradi. Mazkur alkotester aktiv hamda passiv rejimlarda ishlatiladi. Passiv rejimda ishlatilgan vaqtda ushbu uskunadan foydalanilmaydi. Ya'ni to'xtatilgan vaqtda haydovchini mastlikda gumonlagan yo'l patrul xizmat xodimi haydovchi tomonga flash tomonini olib keladi va 5-10 cm masofada haydovchining og'zidan chiqqan etanol bug'lari orqali haydovchi alkogol ichimlik iste'mol qilgan yoki yo'qligi ma'lum bo'ladi. Moslama haydovchiga 5-10 cm masofada yaqinlashganda passiv rejimda turgan vaqtda agarda haydovchi alkogol ichimlik iste'mol qilgan bo'lsa, milligram ko'rsatkichi ko'tariladi va haydovchi mastlik holatida yoki yo'qligini tekshirish maqsadida aktiv rejimga o'tkaziladi. Moslama tekshiruv uchun aktiv rejimga o'tkazilgan vaqtda ushbu bir martalik uskuna moslamaga o'rnatiladi. Moslamada kamera bo'lib, flash jarayonida haydovchining yuz qismini tasvirga oladi va chekda aks etadi. Tekshiruv natijasiga ko'ra mazkur fuqaro mast holda emasligi, alkogol ichimlik iste'mol qilmaganligi ma'lum bo'ldi. Belgilangan tartibga ko'ra, agarda haydovchining og'zidan chiqqan etanol bug'larining konsentratsiyasi ko'rsatkichi 0,1135 mg va undan yuqori bo'lgan taqdirda haydovchi mast deb topiladi va unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasi tartibida bayonnoma rasmiylashtiriladi. Eng avvalo barcha haydovchilardan mast holda transport boshqarmasliklarini, qoidalarga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.